Tipa, full hayat tashan, full dim, dim, dim. Dim tashanda. Dim, full dim. Yo, dim. Qale. Rom. Ikram ona narsani hal qilib bering, uka anonigini Zaynobida. Akiran ishini menejer naqadirim. Meydan avo. A few moments later. Shu putni. Bular bazo. Mana urolmayman bolalar. Qanday ataka qilsam bo'ladi? Qaysi tarafdan qilsam bo'ladi? Thousand years later. Oh my god, degan ataka bo'ldi o'zingchi. Oh my god, degan. Oh my god, degan ataka bo'ldi. So easy. Oh, akala narsa berib o'ringlar. Berdimi biratlar? Yo'q, berdim biratlar. Baza qalay bo'lar, normalmi? Narmanim bo'ldi. Rasher nima degan? Rasher nima degan? Alo.